Barchaga salom, barchaga salom do'stlar. Sizlar bilan Gamer Uz kanali. Hozir bizning qishlog'imizga hozir ko'rsataman. Bizning qishlog'imizga mana bunaqa binolar kelibdi o'rtoqlar. Mana bunaqa binolar. Birinchisida anavi qizildan boshlaymiz. Ha, assalomu alaykum sotuvchi. Ha, salom, yaxshimisan? Qaysi birini sotib olmoqchisan o'zi? Anavi qizilni sotib olmoqchiman. Nechi pul, necha izmurib turadi? U 10 ta izmurib turadi. U yerda sen vaqtingni ko'p o'tkazasan. Ha, xo'p, hozir. Mana. Xo'p, kiraver. Xo'p. Do'stlar, vaqtingni tez o'tkazasan dedi. Xo'p, boramiz. Iye. Yoki sirli joy bormikan? Yo'q, hech nima yo'q. Vaqtni ko'p o'tkazaman shu yerda. Lekin meni uyqum kelmayapti-da. Menga yoqmadi bu, короче. Menga yoqmadi. Endi bunisiga navbat. Anavi keyingisi nechi pul turadi? Bo'lmadi, anavi qizil yoqmadi menga. U sal qimmatroq turadi. U 18 ta izmurud. Ha, xo'p. Zo'r bo'lsa bo'ldi. 6 ta, 10 ta, 16 ta, nima qildim? 9, 18. Mana. Xo'p, boraver. Xo'p. Endi bu arziydigan bo'lsin-da pulga. Iye, faqat shuginami? Vau, do'stlar, zo'r. Xo'p, olamiz hammasini. Xo'p. Mana bularni kuyamiz. Zo'r bo'ldi. Mana bu yerda ham xona bor ekan. Iye, bu nima qilyapti bu yerda? Xo'sh, o yotoq. Sirli joy bormikan? Balki tepadadir. Xo'p, olamiz. Topib oldim-a, o'rtoqlar. Voy, do'stlar! Izmurud va olmoslar. Har bir blok bu o'rtoqlar anaqa chiqadi. 9 ta olmos chiqadi o'rtoqlar. Vashshe zo'r-da bu. Xo'p, olamiz hammasini. Omadimiz keldi bu joyda. Xo'p. O'rtoqlar, videoga like bosing. Darrov 22 ta obunachi bo'ldi menda, lekin qoyil sizlarga. Qoyil sizlarga. Bo'lay, tush. Xo'p, mana bularni izmurudga aylantirib olamiz. Bularni ham. Xo'p, zo'r bo'ldi do'stlar. Sarig'iga boramiz. Sarig'i nechta turadi? U 10 ta turadi. Ha, xo'p, hozir. Xo'p. Mana sizga ortig'i bilan 12 ta. O'rtalama ovqat yeb keling, qornim och bo'libdi. Yom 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 yom. Mana do'stlar. Endi sarig'iga kiramiz. Iye, oddiy lola kulimi? Yoki qanaqadir maxfiy joy bo'lsa kerakdir. Iye. Yo'q ekan do'stlar. Sotib olmasligim kerak edi. Endi ko'k. Keyingisi nechi pul? U 15 ta izmurud turadi. Ha, xo'p. Pulga arzisa bo'ldi. Xo'p, mana. Mana. Xo'p, ya zombilarni ochib ko'raylikchi. Voy, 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 voy. Ma, ye. Nima? Ye! La'nati. Ay. Voy do'stlar. Voy. Boshqa narsami deb o'ylabman. Endi mana bunaqa boshi zo'r bo'lsa kerak. Ana oxirgisi nechi pul turadi? U qimmatroq turadi uka. U 30 ta izmurud. Nima? Ha, mayli, kattaroq ekanu. Mayli. 30 ta izmurud bo'lsa, 30 ta izmurud. Mana. To'g'ri borib ko'ramiz. Iya, bu hech nima yo'q ekan. Bu bino bo'lsa kerak. Kichkina uycha desa ham bo'ladi. Bu yer холодильник va bu yerda kompyuter. Kompyuter maza qilib o'ynayman-da, montaj qilaman. Zo'r. Bu yerda yotadigan joyim zo'r. Sandiqda nima bor? Vau, to'la. Izmurud bir stak va bir stak olmos. Xo'p, zo'r bo'ldi do'stlar. Men kelganimda 2 stak izmurud bilan kelgandim, lekin sal kam 3 stak izmurud va 1 stak olmos va 27 ta olmos. Vau, foyda bo'ldi menga. Hammasi meniki endi. Kompyuterim bo'ldi endi menda. Zo'r bo'ldi. Keyingi video chiqadi desangiz, keyingi video 25 ta obunachi kelib bo'lsa, keyingi video chiqadi. Hammaga xayr, sog' salomat bo'ling.